Alaykum, aziz muxlis, kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Galing. Evet. Doğdun Sabrina. İyi ki doğdun Sabrina. Yangi tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman. Kecha bilasizlar, 10 soat операционный da qolgan va hamda O'zbekistonimizda Navro'z bayrami. Qani? Chaqaloq. Yaqinroq keling, Feruza. Valijonim. Hamma gaplaring amalga oshsin. Ilohim, ilohim. Sani butun O'zbekiston duo qildi. Sabrinani holati juda ham yaxshi. Oyoqlari, harakatlari hammasi ishlab turibdi, faqat endi qimirlamasdan dam olishi kerak. Operatsiya omadli amalga oshirildi. Duolar uchun katta Yarmini rahmat. ochib ko'rsating, yarmini tizdan. Hammaga Kecha ko'rsatdik, xolasanglar mana ko'rsatamiz. Ko'ringlar, oyog'i tekis bo'lgan, o'zi sezyapti, tekisligini sezyapsizlar. Mana bunaqa bukilib yotdi. Qimirladi Va bu oyog'i. Oyoq mana bu yerda turuvdi. Ikkalasi ham mana qimirlayapti. Tizza полный narigi Hamma tomonga. narsa, Allohga shukur, ishlab turibdi. Endi bu yoqga faqat уход. Bizni xalqimizni hurmat qilib, vrachlar 15 ming dollar скидка qilib berishdi. Turk xalqiga mingdan ming rahmat. Bizni yuzimizni shunaqa yorug' qilib, chiroyli qilib, 8 soatlik vrachlar og'zini ochmasdan ro'zador turib berishganiga ming Yana rahmat. sovuq. Doktorlar bilan birinchi gaplashganimda man aytdim, bu qiz bitta fojiadan chiqib kelyapti va unga xalq yordam bermoqchi. Biza bunga минимальный narx chiqazib berishimiz kerak dedim. Keyin doktorlar aytishdiki, bu operatsiya 20-25 minglar bo'ladi deyishdi. Keyin man aytdim, yo'q, to'g'ri kelmaydi, unga pul yetmaydi, chunki hali uni oyog'iga turishiga ancha vaqt kerak, ancha payt uyda yotishiga to'g'ri keladi deb aytdim. Keyin ular aytishdiki, biza har doim O'zbekistonga boramiz, o'zbek xalqi bizani shunda boshimizda ko'tarib yuradi, biza ham dedi qardosh millatmiz deb, unda dedi maxsus Sabrina uchun 15 ming dollarga operatsiyani qildirib berishdi. Doktorlarga rahmat kattakon. Shunday ko'zimni yumdim, shunday ko'zimni ochdim. Vaqt o'tib ketganini bilmadim, Sekundga yengil bo'lganday chiqdim. bo'lganda. Bu yoqda bizani asablarimiz ketdi. Voy, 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 voy. Mayli, Klinikani rozimiz. narigi burchagida Mohina yig'lagan, to'rtinchi etajda onanglar yig'lagan. Man ikkalasini ko'rsam, endi nima deyman.